Hazreti İsa 12 shogirdini chaqirib, ularga har qanday jinni haydash, kasallarni saqaytish qudrati va huquqini berdi. Ondan ularni Xudoning podshohligi haqidagi xush xabarni taqtish va kasallarni saqaytishga avatdi. U shogirdlarga sizlar safarda hech narsa olmanglar. Ne hasa, ne hojun, ne non, ne pul ilib olmanglar. Hatto birer ortiq ko'nglakmi ilib olmanglar. Bir yurtga borganinglarda qaysi oilada qarshi ilinsanglar, u yerdan ketguncha shu oilada turinglar. Agar biror yerdagi kishilar seni qarshi olmasa, u yerdan ayrılganinglarda ularni ogohlantirish uchun oyig'inglardagi to'pini qeqib etinglar, dedi. Shogirdlar yo'lga chiqib, hamma yezi qishloqlarni oralab, xush xabarni taqitib, kasallarni saqaytdi. Galileyadagi Herodxon Hazreti İsa'nın ishlaridan xabar tepib, gangrab qoldi. Chunki ba'zilar bu ishlarni qilayotgan kishi Yahyo payg'ambar ekan. U tirilibdi desa, yana ba'zilar burun ajoyib mo'jizani yaratgan İlyas payg'ambar yoki boshqa qadimki payg'ambarlarning biri qaytadan tirilibdi dedi. Men Yahyoning qalsini oldigan edim. Endi bu gaplarni anglayotiman. Bu ishlarni qilayotgan kishi zodi kimdi? dedi Herodxon. Shuning uchun u Hazreti İsa bilan ko'rishishning yo'lini izladi. 12 shogird qaytib kelib, o'zlarining qilgan hamma ishlarini Hazreti İsa'ga ma'lum qildi. Hazreti İsa boshqalarga uqtirmay, ularni Beytsayti degan yezga elib mangdi. Biroq buningdan xabar topgan xaloyiqmi uningga egishib keldi. Hazreti İsa ularni qarshi elib, ularga Xudoning podshohligiga doir ishlarni tushundirdi va kesli bolani saqaytdi. Kun o'ltirishga oz qolganda 12 shogirdi Hazreti İsa'ning oldiga kelib, xaloyiqni taqib etgan bo'lsangiz, ular atrofdagi yez qishloqlarga berib tomoq yesin va qo'ng'idak joy topsin. Chunki bu xilvat joy ekan, dedi. Lekin Hazreti İsa ularga o'zinglar tomoq beringlar, dedi. Bizda faqatla 5 non bilan 2 beliq bor. Tomoq setib elib, akilib beringlar demoqchimisiz? Deyishdi ular hayron bo'lib. Chunki shu yerda yig'ilgan erlarning soni taxminan 5000 bor edi. Hazreti İsa ularga xaloyiq 50 bo'linib o'ltirsin, dedi. Shogirdlar ko'pchilikni Hazreti İsa'nın deyini bo'yicha o'tirg'izdi. Hazreti İsa 5 non bilan 2 beliqni qo'lga ilib, osmonga qarab, Xudoga shukr etdi. Ondan nonlarni o'shitib, ko'pchilikka taqib berish uchun shogirdlarga berdi. Hammaylar yeb to'ydi. Shogirdlar yeyib qolgan non bilan beliqning parchalarini yig'ib edi. 12 sevat chiqdi. Bir kuni Hazreti İsa o'zi yolg'iz duo qilyotdi. Uning yanida shogirdlar bor edi. Hazreti İsa ulardan xaloyiq meni kim deb biladi ekan deb so'radi. Ba'zilar sizni ko'mildirguchi Yahyo deydi. Ba'zilar İlyas payg'ambar deydi. Va yana ba'zilar boshqa qadimki payg'ambarlarning biri tirilibdi deydi, deb javob berdi shogirdlar. Hazreti İsa ulardan, sizlar-chu, sizlar meni kim deb bilasizlar? deb so'radi.
siz Xudo tayinlagan qutquzuvchi Masih ekansiz, deb javob berdi Petrus. Hozir bu ishni hech kimga tinmanglar, deb buyurdi Hazreti Ayso ularga. Chunki inson o'g'li nurg'un azob uqubat tortishi kerak. Oqsoqollar, oliy ruhoniylar va Tavrat ustozlari uni rad qilib o'ltirgizdi. Lekin uni o'ltirsimu, u 3-kuni tirildi. Hazreti Ayso ko'pchilikka yana mundaq dedi: Kimdi kim menga erishishni xohlasa, o'z xohishidan voz kechib, o'zining kristini ko'tarib, har kuni menga ergashsin. Chunki o'zi uchunla yashaydiganlar aksicha hayotidan mahrum bo'ladi. Biroq o'z xohishidan voz kechib, mening uchun yashaydiganlar hayotini saqlay oladi. Bir odam bütün dunyoga ega bo'lib, hayotidan mahrum qolsa, buning nima foydasi bo'lsin? Agar kimdi kim mendan va mening so'zlarimdan nomus qilsa, inson o'g'li bo'lgan menmi, o'zimning, otamning va muqaddas farishtalarning shon sharifi ichida qaytib kelganimda, uningdan nomus qilaman. Bilib qo'yinglarki, bu yerda tug'anlarning ba'zilari Xudoning podshohligini ko'miguncha o'lmaydi.